Joriy yilning 8-iyun kuni soat 03:14 atrofida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rqul tumanida joylashgan Miskin yo'l patrul xizmati maskanidan Toshkent Nukus yo'nalishida yo'lovchi tashuvchi Yutong rusumli avtobus harakatlanib o'tayotgan paytda mazkur maskanda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Baltabayevning hushyorligi sababli avtobusning orqa tomonidan olov chiqqanligi o'z vaqtida aniqlanib, avtobus zudlik bilan to'xtatilgan. Yo'lovchilarga hech qanday jarohat yetgani yo'q. Bu tumani favqulodda vaziyatlar bo'limiga telefon orqali telefon qildim. 102 raqamiga navbatchilik qismiga. Avtobus salonidagi 55 nafar yo'lovchi hamda 2 nafar haydovchi tezkorlik bilan evakuatsiya qilingan. Shundan so'ng avtobus to'liq yonib ketgan. Yo'l patrul xizmati inspektorining tezkorligi va o'z vaqtida amalga oshirilgan sa'y-harakatlari sababli avtobusdagi barcha fuqarolar hayotda saqlanib qolingan. Ushbu hodisada tan jarohat olganlar yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, yong'in avtobusdagi elektr simlarining qisqa tutashuvi sababli yuzaga kelgan.